بشارت تیمورنینگ تغلشه Qarag'ay Bahodir mo'min musulmon, taqvodor kishi edi. Solihlar va ahli tariqatni do'st tutar, majlislari ularsiz o'tmasdi. U ayniqsa Naqshbandiya tariqatining ko'zga ko'ringan namoyandalaridan Sayyid Amir Kulol bilan yaqin edi. U qishlog'iga yetib kelganining ertasiga suxorga borib, pirini Xo'ja Ilg'orga olib kelish taraddudiga tushib turgan paytda pirining o'zi kelib qoldi. Qarag'ay Bahodir xonadonida farzand dunyoga kelgan edi. Shul bois u chaqaloqni olib kirib, Sayyid Amir Kulol qo'liga tutdi. O'g'lonimni sizga nazrni yoz qildim, pirim. Uni o'g'illik va muridlikka qabul qilsangiz, Amir Kulol. O'g'loningni peshonasidan baxtu iqbol, sohibi davlatlik va jahongirlik nurlari porlab turibdir, bek. Inshaalloh, u kelgusida 7 iqlimga podsho bo'lg'ay. Ilohim, aytganingiz kelsin, pirim. Qarag'ay Bahodir Amir Kulolning ilmi nujumdan xabari borligini bilardi. Qo'ynidan chiqargan taxtachasi Zoija deb atalardi. Bu taxtachani pirining qo'lida ilgari ham ko'rgan edi. Zoija taxtachasini yana bir bor ko'zdan kechirib, so'ng so'zida davom etdi. U adolatli saltanat tartib qoidalarini joriy etgay. Xalifalik ustunlarini mustahkamlag'ay. U bunyod etgan saltanat so'nggi saltanatlarga ham asos bo'lg'ay inshaalloh. Mana Qarabek, ulug'vorlik va qudrat yulduzi bo'lmish quyosh 4-chi maqomda. O'zining atorud bilan qo'shilgan sharaf maqomida turibdi. Saodat manbai bo'lmish mushtari, ulug'lik va qudrat sayyorasi Mirrih bilan birgalikda saodatmand va shavqatli farzandlar ko'pligidan mangulikka tutash davlat asosini yoqlab turibdirlar. Shundan keyin taxtasini buklab, Qarag'ay Bahodirga murojaat qildi. O'g'loning muborak ayyomda mushtari birlan Mirrih o'z burjida bir-birlariga yaqinlashgan bir paytda tavallud topmish. Ma'lumki, oliy martaba, shon-shavkat va kuch-qudratga ishoratdir. Qodir egam aytdi. Biz ushbu ulug' ne'matni faqat o'zimiz tanlagan kishilargagina ato etamiz. Va Amir Kulol qo'lini duoga ochdi. Tariqatning bo'lg'usi shu ixlosmandini o'z himoyangga ol. Oning rizq-ro'zini ulug' qil. Shon-shavkat va saltanatga sherik qil. Amin. Shundan keyin pir Qarag'ay Bahodirni yaqinroq o'ltir deb yoniga chorladi va chaqaloqning qulog'iga azon aytib, unga Temur deb ot qo'ydi.